Sahaba analarımızın addi saddılıqı. Furqan Davet Merkezi tayarladı. Abdülvahid İbni Eymen mundaq deydi. Dadam maň şundaq dedi. Ayşe radiyallahu anha anımızdan yanıq kirdim. Uçusta 5 dirhem qimmatidagi qalin ko'nglik bar edi. Maňa beshingni ko'tarib xizmatkarimga qara. O bu kiyimni addiy chaqlab öýde kiyişden nomus qiladi. Allah'ның peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem hayat çağıda mening mushningdek ko'ngligim bar edi. Madinada to'y uchun zinnatlangan hamma ayollar bu ko'ngligimni ariyat elish uchun xabar avatdi. Sahihul Buxoriy 2628 numurli hadis. İmam İbn Hajar Asqalani rahimahullah Fathul Bari'da bu hadisning sharhisida mundaq degan. İmam İbn Javzi rahimahullah mundaq degan. Ayşe radiyallahu anhaning bu so'z orqali demakchi bo'lgani mundaq. Musulmonlar dastlabki chaqlarda qiyinchilik ichida edi. Keyingi davrdagi musulmonlar arzimas hisoblagan narsalar dastlabki chaqlarda to'liq qimmatli hisoblanadi. Bu hadisdan yana Ayşe onamizning xizmatchilarga yumshoq muomala qildiganligi va ularni tanqidlagan chaqlardimi ochiq gaplarni qilmaydiganligi ayon bo'lmoqda. Fathul Bari'dan tarjim qilib elindi.